Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Onsaytda futbol yangiliklari. Paulo Dybala koronavirus uchun qayta test topshirdi. Ronaldo yana bir yangi rekordni o'rnatishi mumkin. Shu va boshqa xabarlar bilan Onsayt o'zining bugungi video blogida tanishib olishingiz mumkin. Videomiz yoqsa like bosishni unutmang. Biz boshladik. Barcelona Kurzawa bilan kelishuvlarni boshladi deb xabar beradi Sport.es. Alejandro Camano Hakimi Real bilan yangi shartnoma borasida hech qanday muzokaralar olib bormaganini tasdiqladi. Carriere della Sportning ma'lumot berishicha Spalletti Milan klubi murabbiyligiga nomzod bo'lib turibdi. 20 nafar o'zbekistonlik futbolchi to'p suradigan Tojikiston chempionati start oldi. Milan Rakitich transferidan voz kechdi. Juventus Ferran Torres uchun Valensiyaga Deshilyo yoki Daniel Ruganini qo'shimcha to'lov qilib berib yubormoqchi. Chelsea allaqachon Coutinho borasida Barcelona bilan kelishuvlarni boshlab yuborgan. Real Lille xavbeki Sumarega qiziqib qolgan. Xavi va uning ayoli koronavirusga qarshi Barselonadagi shifoxonaga 1 million euro xayriya qildi. Fanatik nashrining yozishicha Jurle Beşiktaşga o'tishi mumkin. Juventus De Ligtni Pogbaga almashtirishi mumkin deb yozadi The Sun. Juventus Inter va Napoli Chelsea himoyachisi Emersonga qiziqib qolgan deb yozadi Gol nashri. Barsa vitse-prezidenti koronavirusga chalingan, u hozirda 75 yoshda. Roma, Everton va West Ham Giotsega og'iz solishlari mumkin deb yozmoqda Carriere della Sport. Ancelotti Bale va Xamesni Evertonda ko'rishni istaydi deb yozadi Marca. Ronaldo karyerasi davomida 1 milliard foyda qilgan futbolchi bo'lishga yaqin turibdi. Juventus Costa va Bernardeskini sotib yubormoqchi deb ma'lumot bermoqda jurnalist Romeo Agresti. Braziliyalik sobiq yarim himoyachi Kaka Ronaldo va Messi haqida o'z fikrini bildirdi. Cristiano Ronaldo bu mashina, ammo Messi aql bovar qilmaydigan daho. Men Cristiano Ronaldo bilan birga o'ynaganman, lekin eng zo'r futbolchi deya Messini tanlayman. U aql bovar qilmas futbolchi, u iste'dod deya Kaka so'zlarini keltiradi Futbol Italia. Ronaldo shunchaki kuchli va tezkor. U har tomonlama yetuk futbolchi, u doimo yaxshiroq o'ynashni va g'olib bo'lishni, eng zo'r bo'lishni istaydi. Ikkala futbolchining ham o'yinlarini ko'rish baxtiga muyassar bo'lganimdan baxtiyorman deya qo'shimcha qildi braziliyalik futbolchi. Turinning Juventus klubi hujumchisi Paulo Dybala koronavirus uchun qaytadan test topshirdi va bu safargi topshirgan tahlillari salbiy chiqdi deya xabar bermoqda TASS. 21 mart kuni men va Paulo koronavirus uchun test topshirgandik va uning tahlili ijobiy chiqqan edi. 3 kun avval biz yana test topshirdik. Bu safar natijalar salbiy chiqdi. Men 3 martta topshirganimda menda yana ijobiy natija chiqdi. Menda haligacha koronavirus bor ekan, nega har doim har xil natija chiqayotganini tushunmayapman, dedi Dybalaning qiz o'rtog'i Ariana Sabatini. Turinning Juventus klubi hujumchisi Cristiano Ronaldo Instagramdagi sahifasiga rafiqasi Georginia uyida Cristianoning sochini olayotgan videosini joyladi. Uyda qoling va zamonaviy bo'ling deb yozib qoldirdi portugaliyalik futbolchi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi yangiligimiz edi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Onsayt sahifalariga obuna bo'ling. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.